2,5 ga to'rtimiz 5,5 million chiqyapti mana karavotida, ko'ravering. Nima заказ tushsa, yasaveramiz. Mana ichkarida ham bitta bor shundan. Mana 2,5 ga uchimiz 4,5 million tushadi. Karavotdan tashqari качеля yasab chiqardik, mana oyoqchalari tayyor. Mana eshiklarimiz bor. Buni orqasida turibdi eshiklar. Xohlagan temir сварщик nima ish bersa, hammasidan bo'ladi. Adres: Kasbi Qavashi qishlog'i, 82-uy, Sanjar Doliyev desangiz, hamma taniydi. Качеля mi, сварка ga nima ish bersa, hammasini qiladi, под заказ. Farqi yo'q. Mana bu yoqda firmalarimiz bor. O yana yasalyapti. Metri 90 mingdan, eltish, o'rnatish, hammasi, установка si o'z ichida. Hammasi o'z ichida bo'ladi. Metri 90 ming so'mdan, 80 mingligi bor и 90 mingligi bor. Shu kanalga kirsangiz, качеля larim videosi bor. Xohlagan narsangizni yasalgan darvoza, darcha, barchasi bor. Ana nomerlarni pastga qoldiramiz. Shu kanalga kirib, bemalol tanlab заказ berishingiz mumkin. Nomerlarni qoldiramiz. 99lik 591 55 81, Sanjar akaniki.